Assalomu alaykum dehqon bobolar, mana bugun suvni boshqargani keldim. Menda mana bu yerlarga suvlar bepoyon oqib yotibdi, mana kachkalarni ichlari zahlab yotibdi. Keng maydon, kachka zor, ag'a makkai zorlar, sholg'omlar ekilgan, hamma joy yashnab yotibdi. Makkaylar tayyor qoldi. Bu taraflarga yana kachkalar ekilgan. Kachkalar dehqonchilik zo'r. Bugun birinchi sentyabr, yakshanba kuni ekan. Soatimiz 10 bo'ldi. 2024 yil. Shularda bir video olay dedim, ko'klam joylarda chiroyli turibdi. Ariqlardan suv oqib, shildirlab, kachkalar zahlab. Undan bir 10 yillar oldin suvlarga talashib yotas edi. Uzoq joylardan borib suv olib kelasdik, qiynalib. Hozir bo'lsa suvdan muammo yo'q, xudoga shukur, hammasi yaxshi. Ko'kalam zo'r hamma joy. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men endi suvlarni ochish vaqti keldi, suvlar ochib yuboray endi ekinlarimga.